Stop, e. Endi biz qiyin ishlarga bormaymiz. Tanlab tanlab ishlaymiz biz. Usta, siz mani uyimga borsangiz, aytgan pulingizni beraman. Mana, aytmagan pulimni ham berayotgan odamga boraman ishga. Usta, man beraman o'sha pulni, yuring. Qishloqqa bizdan tashqari ustalar qolmagan. Hammasi Rossiyaga ketgan. Xohlaysanmi, yo'qmi, bizlarni nozimizni ko'tarasan. Ey jo'ra, qanaqa xazansan? Usta, nima kamchilik? Bor, зонтик olib chiq. Xo'p, bo'ladi. Usta, salqinga o'tiribsiz-ku, зонтик nima kerak sizga? Manga emas, shogirdlarga kerak. Har bitta borib kelganiga boshiga tutib turishing kerakda, bular soyaga ishlaydi. Ha, man o'zingizga kerakmini o'ylanma. Manga konsertli xonachani yoqib qo'yasan, 2 soat damni ola olaman. Yo ketaylikmi, yoqmayapmizmi? Yo'q, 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 usta, ishlayvering. Dadasi, ustalarga makaron solib qo'yaymi? Jinnimisan, hozir ustalar davri kelgan, nozikroq bo'lgan, xo'rozni so'y. Jo'rajon, makaroningiz bilan xo'rozni o'zlaringga yeysizlar-da, bizga qo'y so'yasizlar, maylimi? Birinchisiga shashlik, ikkinchisiga qozon kabob, uchinchisiga sho'rvacha qo'y go'shtidan bo'ladimi? Yo ketaylikmi? Yo'q, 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 usta, bo'ldi. Yig'ishtir, Azamat, ketaylikmi? Yo'q, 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 usta, bo'ldi. Ishlayvering. Usta, beton quyishni boshladinglarmi? Beton ishini boshladik, sement yo'q, jo'ra. Sementimiz yo'q. Hayli, bir tonna sement olib kelganman. Endi biz har xil sementlar bilan ishlamaymiz, Jo'rajon. Biz faqat shu Sixop deb nomlangan sement bilan ishlaymizda. Nurobod tumaniga yangi zavod ochildi-ku yaqinga. Ana shu sementlarda ishlaymiz. 450 500 markalik juda sifatli и yaxshi sementchalarda. Qandaydir o'sha sement bilan ishlagim keladi mana. Ana shu sementdan topib kelasiz, Jo'rajon. Uyingiz ham mustahkam bo'ladi-da. E, usta, hozir qayerdan topaman man usta endi sizga? Mana bizaga bu, Jo'rajon, olib kel. Yo bu sement yoqmayaptimi sizga? Ketaylikmi? Qaytar. Yo'q, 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 usta, bemalol ishlayvering. Usta, yana bitta ish bor, o'shani qilib bersangiz 2 barobar pul to'layman. Mayli, qani ko'rsat. Mana shu uy tomini yopish kerak. Ustalar chala tashlab ketgan. Ha, usta, nima bo'ldi? Manga birovni chala ishini qilib ber deb aytma. Nimaga, usta? Ustani chestiga tekkan bo'lasan. Nimaga ustani chestiga tegaman? Ustalar birovni chala ishini qilishi xuddi jo'rasi gaplashib yurgan qizga uylangandek chestiga tegadi. Yomon alam qilar, kimdirlar g'isht terar.